3 million 29 yo'q. Barakasini bersin, akalar. 2 million 850 ming so'mdan. Aka. 2 million 850 ming. Ey, aka. Nechta? 7 ta qo'y bo'lsa 8 xil. Har xilidan bor, ha. Bu olasi ham o'zi bir obunachilar yungi olib qo'yilgan tayyor barra qo'zini yiriklarini video съёмка siga kelganmiz, akalar. Assalomu alaykum, Chorva vodiy obunachilari hamda YouTube'da bizni muntazam ravishda kuzatib boruvchi akalar. YouTube ishqibozlari, qo'zi, qo'chqor, barra qo'zi ishqibozlari. Akalar, bugunga biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Shovon mahallasida Nurullo do'stimizni kichkinagina mini qo'y fermasiga yetib kelganmiz, akalar. Bugungi hafta kuniga shanba, hammangizga kuningiz fayzli va barakali o'tsin. Sanamizga 4 aprel 2026 yil. Bugunga bo'lmasa biz videolarimizni Nurullo do'stimizdan bu qo'zi qo'chqorlarni to'liq ma'lumotini olib berishga harakat qilamiz. Sizlardan bitta laykni bosib, pastda obunacha tugmasi bor. Obunani bosib, kommentariyaga chiroyli izoh fikrlaringni yozib tursalaring, qo'ldan kelganicha yoritib berishga harakat qilamiz. Nurullo, qo'ylarni olib kelyapsiz. Aka, charchamay kelib oldingizmi? Obunachilar, hammalaring yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Rahmat, o'tgan safar qo'llab-quvvatlab, Xudo xohlasa, laykni bosib, zo'r gumburlatib поддержка turdilar. qilishdi, Nurullo. Aka, поддержка qilib turishsin, kundan kunga narxini arzon arzon qo'yib beraveraman. Xudo xohlasa qo'zini zo'ri kelgan. Obunachilar, laykni bosib turinglar. Laykka arzisa bosinglar, arzimasa bosmay qo'yaveringlar. Narxlarni qo'ldan kelganicha arzon qilib berasiz bugunga. Вообще arzon qilib beraman. Aka. Yangi partiyalar yetib kelibdi. Yangi partiya, новый. Свежий sidan mana yungi olib qo'yilgan tayyoridan hammasi qo'chqor bilan. Hammasi qo'chqor. Soni nechta, Nurullo? 17 ta, aka. Soni 17 dona. To'qliq o'tgan variant. Qo'zidan chiqqan ekanda o'zi, ha, deyarli, ha. Chiqib to'qliq o'tmoq. Lekin dumba boshlari ham qo'chqor dedi. tikka dumba, hammasi xudo xohlasa sorti, sifati zo'rlaridan ekan. Ichida ikki dona sarig'i, qolgani qora kashtan. Yuzlariga ham bir qator ahamiyat berib qo'yasizlar, akalar. Ular Zo'r ekan. yeb ichishlari qanaqa endi bu? Yeb ichishi ko'ryapsiz, oxiridan kallasi. Oxiridan kallani ko'tarmay, mana quruq xashakda yemlamasdan yeb yotibdi mana. Akalar, xudo xohlasa, hop, bularni yosh oyligi necha oylikka beramiz? Yosh oyligi, aka, 4 oydan 5 oygacha. Oldi 5 oydan ham o'tayotgan mashg'ulotlar bor. Mashg'ulotlar misol uchun 5 oydan o'tayotganda, sutdan chiqqaniga ancha bo'lganda, ular yem xashakda xotirjam Endi bosib berishaveradi. yuraveradigan variantidan. O'zini ko'ring, jonivor. 5 oylik плюс минус ga hisoblanib 5 oy, ha, chiqavergan. 5 oy плюс. Soni 17 dona. Soni 17 dona. Narxi lekin o'zgacha bo'ladi, aka. O 4, 4,5, 42 narx bo'lmaydi. Narxini bugungi Narxi yoramiz, aka. Portlatib Laykni beramiz. bosib, qo'llab-quvvatlab tursin. Kanal rivoji uchun ham 200 mingdan arzon qilib beraman, aka. E, gap 50 yo'q. ming, 100 ming emas. Narxni Kanalimiz eshitib rivoji otangga uchun. rahmat deb chiroyli kommentariy yozib turasizlar, akalar. Buni vaqt cho'zmanglar bo'lmasa. Ha, qo'y ko'p, aka. Qo'y Remix. partiyamiz ko'p ekan. Remix dedi. Onda Tas tas. qilamiz. Buni 4 million ham yo'q, aka. 39, 38 ham yo'q. 3 million 700 mingdan hammasini olganga mana bir aka. 37 dan. 3 million 700 dan. Unda 37 dan bo'lsa el narxi bo'lib qoladi. Chiroyli pul o'tib bering, mayli. Bo'ldi, 100 mingni o'tib beraman, aka. Qarang. Qo'chqor. Xohlasa bo'ylari ham 75 xotirjam kelaveradi. 70 плюс минус ga. 70 плюс минус ga hisoblarni chiqaraverasiz. Lekin, akalar, gap bo'yida emas. 600 mingdan, aka. Badani zo'r ekan. Xudo xohlasa yemni ko'taraveradigan variantidan. Ulan, uni qo'chqorlar. Endi qarang-da, yana bitta so'raymanda, haddan siqib sizdan so'rayman. Albatta, aka. Chiroyli o'tib bering endi mana. Mana, aka, mayda chuda qilmayman, bo'ladi qanday aytaman. Hamma bilib turibdi, 3,5 dan qo'shimda, to'g'risi. Buni 3,5 ham demayman. 3 million 400 mingdan og'a odam maza qilsin. Bir aka, aka. Akalar. 3 million 400 ming so'mdan, 3,5 millionni pastida, akalar. 3,5 da pastda, aka. 3 million 400 ming so'mdan, akalar, mana aytilgan narxlar muhim emas. Telefon qilib aloqaga chiqarsiz, yana aytilgan narx bo'lmaydi. Tanlab olishga nima deymiz, Nurullo? Tanlab olish плюс минус i bor. Плюс минус holatiga qarab Holatiga qarab chiqarib плюс beraman. минус lari bor, akalar. O'zlar ko'ring, O'zlari bir qator ahamiyat berib qo'yasiz mana. Lekin xudo xohlasa laykni bosadigan joyi mana. Son 17 dan tez aloqaga chiqishni unutmanglar, akalar. Qo'zlar yoqqan bo'lsa, ikkinchi partiyalarga navbatni beraveramiz, aka. Obunachilar, ikkinchi partiyalarimizga sovliqni suluvlaridan, zo'rlaridan, barra qo'zini xudo xohlasa yiriklaridan qo'y qilib olaman. Uzoq yil, bir 5 yil, 10 yil boqib, xudo xohlasa chorchog'imni chiqarib uyda maza qilib boqaman degan aka ukalarimiz uchun bari sovliq akalar. Son nechta? 20 ta aka, 20 ta bir 20 dona. Pachka, ha. Bir pachka ekan, bir joyda qo'y akalar. Bitta odamni shunday cho'pon qilib yuboradi aka bular. Xudo xohlasa bu 5 yil boqib qolsa, xudo xohlasa Ha, yo'q, sovliq ko'payuvchi narsa bo'ladi-da. 5-6 yuz turib ketadi. Xo'p. Bularda endi yosh oyligi qanaqa endi? Yoshligi 4 oylik aka. 4 oylik плюс минус ga olishaveradi. 4 oylik atrofida. Soni 20 dona. Son 20 ta aka, bir pachka. Xudo xohlasa yengil qo'yib beraman buni ham. O, baland narx qo'yilmaydi aka. Yengil, xudo Ha, xohlasa. bizda maqsad sotish aka. Maqsad O'zi sotish. narxni xudo xohlasa yaxshi qo'yyapsiz. Tars tars sotamiz. Obunachilarimiz qo'llab kommentariyaga yozib turishadi. Narxni albatta xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turishibdi aka. Xudo xohlasa narxni yengil-yengil qo'yib beraman. Ishonaman. Yengil yengil. Qo'llab Akalar, ko'ring. qo'zlarga bir qator ahamiyat Bitta berib oson qo'yasizlar. dunyasi yo'q. Odamlar bari qora Qo'ydi kashtan variantidan. Xudo xohlasa buni narxini ko'p cho'zmanglar. Narxini Nurullo. aka, bu sog'liq kelib qolibdi, u kelib qolibdi, 3,5, 3,5 Asli yo'q. aytavering bolalar. Narxini bo'ladi qanday aytaman aka. Summasini ayting. 3 million 200 mingdan hammasi olganga beraman. 3 million 200 3 million ming 200 mingdan. Уже deyarli birinchi partiya bilan bir xil ekan, qo'chqor sog'lig'ini ajratib qo'ygansiz shekilli. Ha, qo'chqor sog'liqni ajratib qo'yganmiz. 3 million 200 mingdan olgan odam maza qilsin aka. Buni Uylarga chetkazib. Nurullo o'tib beradigan joyi bormi yo? Yo'q aka. Partiya ko'pligi uchun aytyapman. To'g'risida. 31 dan keng. Yo'q. 3 milliondan so'ragani men ham to'g'risi gapirib Yo o'zi aka, degansiz. Siz so'raydigan qilib narx aytganim yo'q-da. Hey. Hijolat qiladigan qilib qo'yapman aka. Gapimni bitta Keng. oling. 3 milliondan so'ragani to'g'risi buni sizni uyingizda bog'ingizda boqayotgan qo'ymasda sotib olib olib kelgansiz. To'g'ri aka. Ozginadan 50 ming, 100 ming. Shu kanal uchun Foydasi o'zi shu hozir bunga ham 34 dan bersin 100 ming o'tdimi 200 ming. Yosh boladan ham kuzatmaydi, bilasiz aka. 3 million 200 dan Haddim sig'ib berish. so'rayapman, 31 dan bo'ldi, hammasini bir joyga olishadi. Barakasini bersin akalar. 3 million 100 ming so'mdan akalar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi narx bo'ldi. Narxlar, qo'zilar yoqqan bo'lsa, telefon qilasiz. Bitta ikkitaga nima deymiz? Ikkitalarni 100 mingdan qo'shib tilib olish. 100 ming 32 dan. 32 dan. Gap yo'q. Narxni eshitib akalar, otangga rahmat deb yozish, layk bosish esdan chiqmasin akalar. Xudo xohlasa biz 3 partiyalarga navbatni beraveramiz akalar. 3 partiyalarimizga akalar Qo'chqorni pul arzonidan, xudo xohlasa barra qo'zini yiriklaridan. Son nechta, Nurullo? 15 ta aka. Son 15 dona. 15 dona. Bir Buni siz pachka. 15 ta 20 ta qilib obunachilarimiz uchun qiynalishmasin deb Ha. partiya partiya bo'lib qo'yibsiz-da. Asli qo'zim bir xil aka. Deyarli Qarang. bir xil. Ha. Buni hammasini guv haydagandan keyin u ichidan 10 ta yo 20 ta sotsa tanlanib qoldi degan gap so'z bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. O'shaning uchun bir kishi olardi qilib 15 ta 20 ta 16 ta 4 ta 5 ta qilib aynan bo'lib qo'yganman aka. Gap yo'q. Olgan Xudo odam xohlasa, maza qilsin. olgan odam ham tanlagani qiynalmaydi ham 15 asosiysi. tami mana 15 ta mana shu videoda ko'rib turgan qo'ylari boradi ularga aka. U ichidan 4 ta sotdim, 5 ta sotdim bo'lmaydi. Son 15 dona. Hammasi qo'chqor, ha? Qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Eni ham bir xil aka. Haligisi yo'q akalar. Bir joyda qo'y asosan. Bir joyda qo'y. Bittadan keyin bu yemagandan keyin urush talashmaydi aka. Katta bo'lgandan keyin xudo xohlasa yosh narsa ekanda. Yosh, o'sirmagan. Yosh, Soat sayin o'sadi aka, soat Kun sayin sayin o'sadi. o'sadigan vajlardan akalar. Lekin ranglari ham bir qator ahamiyat berib qo'yasizlar. Qora kashtanni zo'rlari, Hisorida bular, ha? Sariq, toza, чисто. Hisorini liderlaridan olmoqchi bo'lgan tanishlaringizga tashlab qo'yasizlar akalar videoni. Nurullo buni ham qissa qilaylik aka. Qisqa qilamiz aka. 100 mingdan qo'shishadi sog'liq puliga. 3 million 200 mingdan ketaveradi. 3 million 200 ming so'mdan. Ha. Buni 3,5, 34, 33 deyish keragi yo'q aka. Aytyapman-ku, kanalingizni rivoji uchun kanalimizda xudo xohlasa Nurullodan qo'y chiqar deb turishadi. Olgan odam maza qilsin aka. Endi Nurullo nega? Endi o'sha sog'liqni narxida qo'yib berasiz. Endi uyat bo'ladi. Ey, sizni arzonchi degan nomingiz bor-da aka. To'g'ri. O'tgan safar ham поддержка ni qilishdi. Xudo Keyin xohlasa qo'lingizni bering, поддержка ni zo'r qilishdi sog'liqni aka. narxida qilib berasiz. Yo'q, 3 uni million 100 ming oqimang. so'mdan. Ha, 3 million 300 deganimda 3 million 200 so'rardingiz. Keyin Endi obunachilar uchun haddim sig'ib so'rayapman. 3 million Bo'ldi 100 ming aka. so'mdan Bu berishadi. Menga kelaveradi, ketaveradigan narsa. 3 million 100 mingdan hammasini olganga mana bor. Barakasini bersin, akalar. 3 million 100 ming so'mdan hammasini bir joyga oling. Доставка lar qaygacha endi bular? Доставка simi Samarqandgacha. Samarqandgacha бесплатный holatda Hammasi yetib boradi. to'g'risida yetib Bundan uyog'iga kelishiladi. Kelishiladi. O'zbekistonda 12 ta viloyatga доставка bor, aka. Доставка, xudo Kelishiladi. xohlasa, yetkazib beriladi. Akalar, bo'lmasa biz 4-partiyaga navbatni beraveramiz. Obunachilar, 4-partiyalarimizga noyoblaridan, ranglilaridan, sariqlaridan, ko'klaridan, olapakkilaridan mana. Rangli qo'y ishqibozlariga videoni jo'natib qo'yasizlar, akalar. Xudo xohlasa, mana bunaqa olapakkini haqiqiy ishqiboz ekan. Xudo xohlasa, ishqiboz aka ukalarimizga tashlab qo'yasizlar. Buni rangli qo'yni ham ko'pchilik, to'g'risi gap, ishqibozchilikka boqyapti. Albatta, Nurullo. aka, 7 ta, 5 ta, 10 ta qilib tashlab qo'yishadi. Rangli qo'y bo'lsa bo'ldi, palan bo'lib ketyapti. Sizda Yo'q, 4 million 38 yo'q. Ko'ra, Boshqacha qora rang rang ekanda, ham bor, ikkita rang. Oq ham bor, ko'k ham bor, sariq ham bor, kashtan ham bor. Hammasidan bor, aka. Nurullo, bularda endi nechtasi qo'chqor, nechtasi qo'y? Ikki dona irg'alchisi bor, aka. Ikki dona irg'achi. Beshtasi qo'chqor. Beshta qo'chqor. Narxini yengil qo'yib beraman, bitta obunachimiz tars etkiza oladi. Sovliqni narxida qo'yib beradi. Sovliqni narxida qo'yib beraman, aka. Obunachilar, xudo xohlasa, bir qator ahamiyat berib qo'yasizlar. Ko'ring. Lekin zo'rlaridan ekan, yiriklaridan ekan. Tozalari, aka. Laykni bosib, obuna bo'lib, O olani kommentariyaga zo'r fikrda yozib tursizlar, akalar. Narxlarni bugunga Yorvarishim, aka. Qo'lingizni bering. 200 ming, 300 ming, 500 minggacha arzon qilib qo'yib beraveraman, aka, Arzon qilib qo'limdan berasiz. kelganicha. Maqsad sotish buni. Buni hammasini bir yerga olishadi 3 million 500 mingdan bir aka. 3,5dan. 3,5dan ketaveradi, aka. 3,5ni pastida qo'y. Buni birinchi partiyaga qo'yishimiz kerak, aka. Yo, endi Bizda narx bora bora tushadi endi. Ko'proqlik uchun u birinchi partiyaga u kattalarga qo'ydim-da, aka. Buni bitta gap gapiring. Cho't kesaymi? To'rt kesib gapiring. 3 million 200 mingdan odam maza qilsin. Barakasini bersin, akalar. 3 million 200 ming so'mdan, akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, mana bunaqa bolalaridan, zo'rlaridan bor ekan, akalar. Bo'lmasa biz ikkinchi partiyaga navbat beraveramiz, akalar. Obunachilar, so'nggi partiyalarimizga ulug'boplari, yosh qo'zini yoshligidan tarbiyalab, xudo xohlasa, qo'yga qo'shqani degan obunachilarimiz uchun ichida nechta, to'rtta urug'boplaridan ham bor ekan. Bular son nechta, Nurullo? 15 ta, aka. Son 15 dona. 15 ta, 15 ta, 100 tadan ko'p ekan, qo'ramiz, qo'ylar, Qo'ylar ha? qo'yib, aka, aytdimi, partiya partiya qilib qo'yganman hammasini. Hop, akalar, mana xudo Qo'zini xohlasa, ko'ring. Ash qo'ydi, bitta shundan keyin men ham o'ta ishqiboz bo'ldim-da, Nurullo ash qo'yga bor. Xudo xohlasa, Qo'zini bitta ko'ring. obunachimizga tavsiya qilib ketamiz mana shu qo'yni. Lekin, akalar, qo'zini zo'ri. Xudo xohlasa, o'zlaring ham baho beringlar. Biz ming maqtagan bilan, akalar, xudo xohlasa, sizga yoqsin. Yaxshiligidan biz tepasida turibmiz, akalar. Lakisi tashlab beriladi, ustiga kelib bemalol ko'rishingiz mumkin. Buni ustiga kelgan odam, xudo xohlasa, qo'yni tashlab ketmaydi-da, Nurullo. Umuman yo'q. Oladi, aka. Ichida mana bunaqa sariqlardan, ranglilardan ham bor ekan, akalar. Nurullo, qo'chqor sovlig'i nechta dedik? 3 ta sovlig'i bor. 3 dona sovliq. Ya 3 ta, ya 4 ta. Mana u ham qo'chqor a. Qo'chqor. Lekin ashi ham, xudo xohlasa, urug'bob qo'chqor ekan. Qo'chqor bo'lganda ham Sariqni ham ko'ring. zo'r ekan. Ichi nima? O'ynab turgan qo'ylar-da bular. Sog'lom. Mana qo'chqorni ham ko'ring. Sog'lom, xudo xohlasa, yeb ichib turgan joyidan, yem hashakda xotirjam ko'taraveradigan variantlar. 3 dona sovliq, qolgani Qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Narxi ham, aka, arzon bo'ladi. Sovliqni narxida bo'ladi. Sovliqni ham sovlig'ini narxi bo'ladi, ishonavering. Ana gap yo'q. Oxirigacha ko'rgan obunachilarimiz Ha, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turgan, oxirigacha ko'rgan obunachilar uchun narxini bitta aytaman, bitta delasini yapaman. Bitta gapiraman mana. Hammasini bir yerga olishadi, aka. 2 million 800 mingdan olgan odam maza qilsin. 2 million 800. 2 million 800 ming. Mana 2 million 800 a? 850 emas. Men ham adashib ketdim mana. 2 million 800 ming so'mdan, akalar, yana xayri kami bo'ladi albatta. Qo'chqor bo'ladi, Aytilgan narxlar qo'chqor. telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa biz, bo'lmasa biz o'z videolarimizni yakun yasadik, akalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon, o'zingizni ehtiyot qiling, akalar. Bitta laykni bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin, akalar.